Kichkina. Assalomu alaykum, Jigar aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Yaxshi kelyapsiz? Qanaqasiz? Rahmat. Bizdan заказ qo'ymaganmidik? Nima edi, Jigar aka? Ikkita Toshkent chekayman, yarim nonga. Xo'p bo'ladi, Jigar Telefon aka. qiluvdim esidan. Qaysi? Manchi siz, man sizgalingizni bilmadimmi? Отменить заказ deb Yandexdan chiqazaverdim man. Onani keti, onani keti sizga. Masalan, shogirdim, ikkita jasi mana bu Jigar akangacha hisob berasan, yarimta non, yarimta nonga. Yarim non, shunaqa. Piyoz solmagan faqat. Xo'p, romantika belgi tepadi. Shunaqa. Uchrashuv bor ekan hozir. Ey rahmat. Ulashkasi qani buni? Ha, qara, qara, ulashka. Qani soling. Oppa. Inshaalloh, hojiga. Ha, inshaalloh. Ey rahmat. Okey, rahmat, sog' bo'ling. Hop. Jigar aka baraka topsinlar. Sizlar shashlikni qilib berdi. Okey, любой payt telefon olsam yo'q demaydi hamma. Baraka topsinlar.